qizlar, tayyormisizlar? Qaraylik. Toshini miltillashini ko'ryapsizlarmi? Juda jolib. Kapalechaga anaqa tushirilgan ekan, kapalechaga o'xshatib. Mamtini shunday oyog'ingizdan o'tkazib qo'yasiz, oyog'ingizni mahkam ushlab oladi, yurganda qiynalmaysizlar. Orqasi kumush rangi bor ekan, tilla rangi bor ekan. Hozircha mana shu prosirkasini ko'rdim. Ikkinchi, bularni toshlari не реальный ko'zga qamashtiradigan bu yaltirlarga. To'g'risi. Obshi chiroyli yaltirlar ekan qizlar. U bu kiyimlar bilan kiysanglar shunaqa qochib turadi kiyimlarni. Mana qora toshligi ham rus chiroyli ekan. Oh qizlar, bularni sarfaga olinglar, u bu joyga kiyishga olinglar, masalan to'y hashamligi baribir ham o'zbegimda to'ylar ko'p to'g'rimi? Maza qilib kiyasizlar, ovsinglar. Juda chiroyli rasvetkalar deb kelibdi.